Hayotda shisha kabi bo'l. Sindirdilarmi, endi kesasan. O, Rumiydan gaplashamizmi? Unda eshiting. Biz qanchalik baland uchsak, ucholmaydiganlarga shunchalik kichikroq bo'lib ko'rinamiz. Hech bir foniylikka haddan ortiq ishonma, chunki haddan ortiq har narsa seni haddan ortiq xafa qiladi. So'zlaringiz baland bo'lsin, ovozingiz emas. Gullar yomg'ir tufayli o'sadi, momaqaldiroq tufayli emas. Sen behuda o'tkazgan bir kun kapalak uchun bir umrga teng. Erkaklik xohlaganini qilish emas, qilmaslikka qodir bo'lishdir. Ko'z ko'rganini sevmaydi, balki sevganini ko'radi. Yo asling kabi ko'rin, yoki ko'ringaning kabi bo'l. Dunyo ishlari chala qoldi deb Robbingni tark etma. Mozorlar ishlari chala qolganlar bilan to'ladi. Hech bir inson qarshisida boshingni egma, chunki uni qayta ko'tarolmaslik xavfi bor.